Assalomu alaykum. So'ng aytayin, pul yutib olasiz. Keling, keling, mashinadan Chomiyon katta yo'ldaman deb birdan yuzgacha yoqtirgan soningiz. Aha, yoqtirgan soningiz. Necha aka? 25. 25 pul sizga oling aka. Ungacha men mashinadan tushib turaman, gap yo'q. Bola. Do'stlar, hozir qaranglar, akam hozir homiylarimizga подписка bosgan bo'lsalar 10 million yutadi. Kimda kim bizga homiy bo'lib живой obunachisini ko'paytirmoqchi bo'lsa, Temir Bratga murojaat qilinglar. 25 pul. Necha pul chiqdi? Oling. Oling. O, 20 ming pul yutug'i, gap yo'q. Qarang aka, sizga man, agar siz Temir Bratga подписка bo'lib, oxirgi 10 ta videomdan har bir bosilgan like uchun 100 ming so'mdan bermoqchiman. Agar siz homiylarimga подписка bosgan bo'lsangiz, ushbu 10 millionni beramiz. Temur Brat. Agar ko'rsatsangiz beramiz. Telefon. Ko'rsatish iloji yo'q, a? Yo'q, hozir. Joningiz sog' bo'lsa, charchamang, rahmat. O'yinda ishtirok bo'lganingizdan xursandman. Do'stlar, qaranglar, kimda kim shu video ko'rib tursin, shu videoga like bosinglar va homiylarimga подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin, do'stlar, qarang. Sizlar Temur Bratning 24 ga 7 gifida o'z akkauntinglarni menga homiy bo'lib, живой obunachiga ko'paytirib olish imkoniyatiga egasizlar. Men agarda qaysi akkauntga подписка tashlasam, o'sha akkauntga faqatgina живой obunachilar o'tadi, chunki menga homiy bo'lgani uchun kimga qancha obunachi kerak, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegramdan ushbu nomerlarga yozinglar, do'stlar.